Mamlakatimizda inson kapitalini rivojlantirish, malakali kadrlar tayyorlashning sifat jihatdan yangi tizimini joriy etish ustuvor hisoblanadi. Suv xo'jaligi sohasida ham kasbiy malaka va bilimlarni rivojlantirish tarmoq kengash hamda rahbar kadrlar malakasini oshirish markazi ochildi. Ma'lum ki 2020 yılda Shvetsariya Taraqqiyot va Hamkorlik Agentligi hamda O'zbekiston Respublikasi Suv xo'jaligi vazirligi o'rtasida O'zbekistonda suv resurslarini boshqarish milliy loyihasi bo'yicha bitim imzolangan edi. Mazkur loyiha yurtimizda suv resurslarini integrallashgan holda boshqarish orqali qishloq aholisi yashash sharoitini yanada yaxshilashga qaratilgan. Loyiha doirasida respublikamizdagi 13 ta irrigatsiya tizimlari havza boshqarmasi va 152 ta tuman irrigatsiya bo'limlarida suvdan samarali foydalanishni monitoring qilish tizimi yaratilmoqda. Project skills development for employability in rural areas of Uzbekistan. Bu Yevropa İttifoqi tomonidan moliyalashtirilgan qishloq joylarda ishga joylash ko'nikmalarini rivojlantirish loyihasi qiymati 9.6 million yevroni tashkil qiladi va O'zbekistonning 4 ta viloyatida Qoraqalpog'iston, Buxoro, Xorazm va Surxondaryoda malakalarni oshirish, kelajakda ularning samaradorligini oshirish uchun o'zining katta xizmatini qo'shadi. Suv xo'jaligi sohasida kasbiy malaka va bilimlarni rivojlantirish tarmoq kengashi hamda suv xo'jaligi sohasidagi rahbar kadrlarning malakasini oshirish markazi ham loyiha doirasida tashkil etildi. Bu yerda mana shu o'quv markazida aynan suv xo'jaligi, qishloq xo'jaligi sohasida ishlayotgan xodimlarni malakasi oshiriladi va ularni malaka oshirilgandan keyin bir vaqt o'zida malakasini baholaydi. Ko'zda tutilgan. Masalan, paxta ekin maydonlarida suv tejovchi texnologiyalar qo'llanyapti bugungi kunda. Birinchi navbatda biz suv xo'jaligi sohasida faoliyat yuritayotgan xodimlarni suv xo'jaligi texnologiyalarini qanday qo'llash kerak, ularni qanday qilib o'sha texnologiyalardan foydalanish jarayonlarini demak, mana shu o'quv markazida o'qitamiz va ularga o'rgatish jarayonlarini mana shu dasturlarga kiritib boramiz. Mana shu tarmoq kengashi aynan kasb-hunarga o'qitishni muvofiqlashtiruvchi kengash hisoblanadi. Mana shu kengashda kasbiy standartlar ishlab chiqiladi, malakalarni baholash markazining faoliyatini muvofiqlashtiriladi. Tadbirda ma'lumot berilishicha, malaka oshirish va o'quv kurslari Yevropa Ittifoqi grantlari, Shvetsariya Taraqqiyot va Hamkorlik Agentligi hamda Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti, Milliy tadqiqot universiteti bilan birgalikda tashkil etiladi.